Assalomu alaykum. Keling. Nima ichasiz? Men Mahkam akani o'g'illariman. Ya'ni sizni Hech kimim. Hurmatli mijoz. Nima ichasiz? Ular sizni ko'rmoqchilar. Amerikano? Bir marta gaplashsangiz, Kapuchino. Ahvollari og'ir. O'lim to'shagida yotibdilar. Nima bo'lganda ham ular sizni otangiz. Men uchun ota emas. Assalomu alaykum. Ishlarni boshlab oldinglarmi? Assalomu alaykum. Xo'p, erta tongdan qahva bo'lsin bitta. Amerikano. To'xtang, to'xtang. Kapuchino. Kapuchino bo'la qolsin. Yaxshisi latte. Lattega yetadigani yo'q derdimu. Yo'q, mayli, kapuchino. Ha, kapuchino bo'la qolsin. Qaror berishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ring. Qaror berdingizmi? O'sha qaroringizni hech bo'lmasa hurmat qiling. Bu nima? Hayot mamot masalasimi? Kichkina xatolar katta xatolarni olib keladi. Bu qahvaxonami yoki sizni mentallik kursingizmi, ha? O'rgildim sizdagi faylasufdan. Qarab turing, Instagramda bo'rilatib bitta izoh yozaman, dabdarangiz chiqib ketadi. Ko'rdingizmi nima deganini? Ey, boring, kayfiyatim rasvo qildi. Hozir otamizga yordamingiz kerak. Yordam. Kel, senga tarixdan dars o'tay. Qadim-qadim zamonda Toshkent degan tomonda 7 yashar o'g'li bor baxtli oila yashar edi. Kunlardan bir kun ota birovlarning gapiga kirib, xotin va bolasini qishni kunida och nahor ko'chaga haydab, o'zi boshqa oila qurib, naqd 28 yilga yo'q bo'lib ketadi. Bolani maktabda otasi yo'q deb masxara qilishadi. Onasiga esa yillar davomida boshqa erkaklar yomon ko'z bilan qaraydi. Lekin u iffatini saqlagan holda oilani o'zi boqadi. Butun hayot mashaqqatlarini endi o'tdik, mana endi yashaymiz deb turganda bir tirrancha kelib, "Seni otang bor, u chaqiryapti. Tez unga insoniylik ko'rsat", deydi. Endi savol. O'shanda ona bola Xudoni zorini qilib yolvorganda bunday qilmasliklari uchun nima uchun ota insoniylik ko'rsatmadi? Ha? Otani insoniyligi qayerda edi?